Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimiz yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bizning kanalda Qo'qon shahridan eng arzon tovarlarni va sifatli tovarlarni optim narxlarda sizlarga tavsiya qilamiz do'stlar, taklif qilamiz. Do'stlar, Arzon savdo Qo'qon o'zim rasmiy kanalimga barcha obunachilarimni taklif qilaman. Yangiliklar, xudo xolasa hamma narsalar chiqyapti. Raspradaj narsalar bor undan tashqari. Mana narxlarni ko'ryapsizlar. Chiroyli mana qanga. Mana rubashkalarimiz bor. Ayol qizlarimiz uchun narxlari mana optim narxi 40 ming so'm, donaga 50 ming so'm. Optim bilan donaning o'rtasida 10 ming so'm, 15 ming so'm farqi bo'ladi do'stlar. Endi do'stlar, hozirgi sezonga mana ketadigan sportivkalarimiz. Juda chiroyli tikilgan, sifatlari zo'r. Razmer 5 yosh 5-sinfdan 4-sinfgacha maktab o'quvchi qizlarimizga 50 ming so'mdan optim narxi pachkada 4 dona bo'ladi. Donaga yo'q do'stlar bunisi. Pachkasi 4 ta o'sha 50 ming so'mdan do'stlar. Bir pachkasi shunda 200 ming so'mga to'g'ri keladi do'stlar. Bir donasi 50 ming so'mdan. Yangiliklarimiz, mikkilarimiz bor mana do'stlar. Materiallari polyester, yaxshi materialdan. 3 yoshdan 5 yoshgacha narxlari 25 ming so'mdan. Undan tashqari bu gurbamizda do'stlar, kashiloglar bor, arzon va sifatli Xitoy kashiloglar mana 65 ming so'mdan. Pachka narxi, dona narxi 10 ming so'm farq qilyapti, 75 ming so'm. Endi ayol qizlarimiz uchun mana vecherni platye deydi. Bayramlarga kiyiladigan ayollarning liboslari abaya. Bularimiz do'stlar mana razmerlar standart, bu arriq, do'mboqroq ayol qizlarimizga ketaveradi. 44-chi razmerdan 56-chi razmergacha ketadi. Optim narxi do'stlar 135 ming so'm, donaga 145 ming so'm. Endi do'stlar, buni sifatiga ahamiyat bersalar ham, juda mana chiroyli materiallar, zo'r, yaltiroq, o'sha vecherni platilar do'stlar. Endi bu gruppamizda do'stlar adiyollar bor. Hozirgi sezon ketadigan 60 ming so'mdan narxi, pachkada 5 dona bo'ladi. Mana juda chiroyli. Bunaqangi chiroyli upakovkada bo'ladi. Ularni ham xarid qilishlaringiz mumkin. Bundan tashqari juda yangilik, yaxshi narsalarimiz bor. Bizning obunachilarimiz bundan tashqari olib foydalanishadi. Allohga shukr. Bozorlarni bersin. Daje mana uylariga kichkina magazin, do'kon qilib olishgan. Uylariga kirsa mana o'zi hamma narsa bor. Demoqchimanki, shu obunachilarimiz agar biznes qilmoqchi bo'lsa, uy sharoitida ozgina pulingiz bo'lsa ham, mana albatta bizdan tovarni olib, o'z uyingizni mana kak do'kondek qilib, bezab, chiroyli qilib, uy sharoitidagi do'kon qilishingiz mumkin. Mana hozir ko'rsatamiz, obunachilarimiz o'zlari tashlashgan. Ina, siz orqali uy magazinimni ochib oldim. Qo'ldan kelgancha. Mana do'stlar, bu obunachimiz Xorazmdan bo'lishadi. Zakazlarni berib, mana uyni to'ldirib olishgan. Nima xohlasalaring, masalan, uylariga shu kirsa, nima xohlasa hamma narsa topishadi. Sababi barcha narsani mana shu Arzon savdo Qo'qon kanalimizdan olishadi. Ballarimiz Valijon ukamiz bo'ldi, mana shu adminimiz mana shu yetkazib berishadi. Assalomu alaykum Valijon aka. Ina, zakazlarimni hammasini oldim. Hammasi bir-biridan zo'r, sifatli. O'ylaganim mana sifatli, zo'r narsalar ekan. Ishlaringizga omad. Sovg'a uchun, podarok uchun alohida rahmat. Isidim zo'r ekan. Undan tashqari do'stlar, Valijon ukamiz, adminimiz kim постоянный клиент, doimiy klient. Bundan tashqari kim ko'proq narsa xarid qilsa, chiroyli mana shunaqangi chiroyli sovg'alar, sovg'a tariqasida o'sha narsalar berishadi. Kimgadir atir, kimgadir yana boshqa narsalar, albatta klientlarni ko'nglini olib birga ishlashyapti barcha klientlarimiz bilan do'stlar. Klientlarimiz O'zbekistonda 12 ta viloyatidan bor.
barcha narsani chiroyli qilib yetkazib berishyapti aziz do'stlar. Mana shu keyin Ravshanxon ukamiz. Hurmatli obunachilar, mana biz bugungi zakazlarimiz yig'ib bo'ldi. İnşallah egalariga jo'natamiz. Mana yaqinda lamsa degan Dubayski sutli atir tashodi, shundan zakaz berishdi. 2 ta va anaqa nabori bor. Naboridan ham zakaz berishdi. Atiri, mushkambari, keyin tana uchun kremi. Bu ham juda zo'r. Odamni xushbo'y qiladi, tanaga surkalishdi. Mana shunga o'xshagan narsalar barchasini xarid qilishingiz mumkin aziz do'stlar. Mana obunachilarimiz qabul qilib olishgan narsalardan tashlab qo'yishgan. Assalomu alaykum. Mana aytilgan tovarlarimiz keldi. Ozoqlarimiz yaxshi sifatli paypoq ekan. Zor, rahmat. Aytilgandek, atırlar. 2 ta lamsa atır. Ve lamsa naburları. Atırını kürsat birsem. Mene dostlar, Cunat iş yaptı. Tavarlarda mene Roşanxon köyümüz. Evet. İyi. Kabul kılıp oyun abunatçımız elbette bizi yetişle verirken o şunlar sana bizi grupaya koyup duyuyemiz. Gruppamız 100% şanslı dostlar. Bemal olib zakazlar berib yuborasizlar. Mana o'zi kuzgi sezonga mana bunaqangi chiroyli nima deymiz endi? Plash, palto mana shunaqalar tashlashgan. Bu narsalarda ham narxi yaxshi mana do'stlar. Optim narxi va dona narxi 10 ming so'm razinsasi bor aziz do'stlar. Bundan tashqari do'stlar juda yaxshi sifatli tovarlar ko'p. Gruppamizda oyoq kiyimlar ham bor. Krasovkalar mana ko'ryapsizlar, narxlar 63 ming so'm, 55 ming so'mda mana. Hamma narsani xarid qilishlaringiz mumkin aziz do'stlar. Xudo xolasa zakaz bersalaring, O'zbekistonda 12 ta viloyatiga yetkazib beriladi pochta orqali. Nasib ishlasalaring uzoq ishlaydigan kanal do'stlar. Gruppamiz uzoq ishlaydigan gruppa. Mana obunachilarimiz qabul qilib olishgandan keyin tashlab qo'ygan yuklari xudo xolasa chiroyli yetib boryapti. Mana bunaqangi yangilik narsalar, o'zi kuzgi sezonga troykalar bambukdan. Narxlari ham juda yaxshi, 125 ga 135 ming so'm. Bemalol xarid qilib olishingiz mumkin aziz do'stlar. Zakaz uchun do'stlar mana telefon nomerlari bor. 570 72 32 90 lik kodi bilan. Bittagin lichkalari ham bor. Lichkalarga ham o'tib chiroyli zakaz berishlaringiz mumkin. Mana bunaqangi duvoykalar chiroyli do'stlar. Hamma narsa bor, zakazni beraverasizlar. Narxlari 125 ming so'm optimga mana shu duvoykalarimiz. Hammaga yetkazib berishadi xudo xolasa. Mana bunday duvoykalar chiroyli bir-biridan. Narxlari 125 ga 135 aziz do'stlar. Do'stlar, barcha obunachilarimizni taklif qilamiz. Kirib zakazni berib, xudo xolasa ishlasalaring, maza qilib ishlaydigan kanal guruhimiz. O'zimizga ishonchli 100% aziz do'stlar. Barchaga rahmat do'stlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.